Assalomu alaykum. Mening ismim Gulfuza. Bugungi, demak, FAO tomonidan tashkil qilingan raqamli iqtisodiyot va tadbirkorlik asoslari o'rgatuvchi seminarda mana biz qatnashyapmiz, seminar olib boruvchi bo'lib. Bu seminarimizda men shu tadbirkorlik asoslari bo'yicha seminar treninglar olib bordim 2 kun davomida. Bu 2 kun davomida, demak, biz ishtirokchilarga g'oyalar tanlash, tadbirkorlik biznesni boshlash uchun daromadlar hisoblash yoki oxirida, demak, qisqacha biznes reja tuzishgacha, demak, amaliyotlarni olib bordik. Assalomu alaykum. Mening ismim Bogdanov Timur. FAO tomonidan tashkil etilgan raqamli savodxonlik treningida telefonni qanday qilib to'g'ri foydalanish va telefonni qanday qilib ilovani to'g'ri o'rnatishda va uni o'zimizga degan ilovani biz ko'rib chiqmoqdamiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Davron Ibrohimov. FAO tomonidan tashkil etilgan treninglarda men internet marketing, ya'ni SMM bo'yicha o'z bilimlarimni ulashdim. Biz 2 kun davomida ishtirokchilar bilan ijtimoiy tarmoqlardan, xususan Telegram, Instagram, Facebook va YouTube kabi ijtimoiy tarmoqlardan va undan tashqari copywriting va videografiya asoslarini o'rgandik.